kelibsiz. Xush bo'ldik, rahmat. Siz yurib kelayotgan hayot yo'llaringiz bugun nima deyapti? Zo'r savol berasiz. Vaqt g'animat. Mana shu o'tayotgan vaqt sizga ko'pincha nimani eslatyapti? O'tib ketyapti, har bir soniya o'tib ketyapti. Bun orqaga yo'li yo'q. Qo'yish kerak, natijani kutib olishga tayyor turish kerak. Lekin inson har doim birdaniga tayyor bo'lmaydi-ku. Ko'ra olmaydi, yalla bo'ladi. Har taraflama tayyor turish kerak. Sizningcha o'sha manzilning nomi nima? Bilmaganimiz ham yaxshi-da. Men noto'g'ri yo'ldaman demaydi-da. Da, metrodan uyimgacha 15-20 daqiqalik piyoda yo'lida. Siz bugun bilishingiz kerak bo'lgan haqiqat nima? Ko'p xayollarga kulib qo'yaman. 2,5 yilda O'rta Osiyo chempioniga aylanganman. Hozir balkim Alisher Usmonovdan ham boy milliarder bo'lardim. Sizningcha xayollarimizning sinovi nima? Javobi nima? Yo'q. Yo'g'a? U cheksiz-a? Cheksiz. Nima qilaman umrimni ketkizib o'sha yerda? Yaxshi ko'raman o'zimni. Shu berilgan 3 kunlik muddatda zo'r qilib o'tkazish kerak. Sizni ruhiyatingizni qanday ilm tarbiyalaydi asosan? Bilmayman. Bugun bilishni istamagan narsalaringiz bormi? Aslida ko'p narsa bilmasligim men anglab kelyapman. Va endi siz qo'ymadingiz, shu yerga olib keldingiz, chaqirdingiz. O'xshatib, sabablarni aytib bormayman ko'p joyga. Voy, sal bosib qo'yaman. Lekin sizning hayotingiz qiziqda baribir. Minglab fikrlar yig'ilib, haligi chernavik bo'lib yotaveradi yig'ilib. Nima uchun? Vaqti kelmagani uchunmi? Yo'q, qo'rqganingiz uchunmi? Demak, kamchiliklaringizni qaysidir ma'noda ko'rsatmaslik uchun ham gapirmaysiz. Albatta. O'zi aslida mana shu insonning qaysi yo'lda ekanligini, qaysi manzil belgilab beradi. Fursat bir ne'mat, bir sinov bo'lsa kerak. Qanday vaziyatlarda o'zingizdan rozi bo'lmaysiz? To'qchilik paytida bo'lgan ko'proq. Siz o'zingizni o'zingizga qanday tanishtirasiz? Kulaman o'zimga qarasam. Liftda. Xudo qaraman, yursan deb qo'yaman. O'zi aql o'rgatadigan zamon qanaqa zamon va aql o'rgatmaydigan zamon qanaqa zamon? Bilmayman. Nimaga bilmaysiz? Bilmasangiz nega aytasiz unda? Ommaga gapirish bu bitta vaqtda ham, so'zda ham, kuchda ham, mehrda ham isrofi deb ham tushundim-da. Siz odamlarga nisbatan bunaqa munosabat bildirishga qay darajada haqqingiz bor? Agar o'g'ri o'sha uyning ichida qolib ketgan bo'lsa-chi? Kulib qo'yma yana. Yana kulib qo'yasiz. Demak, hamma narsaga kulib vaziyatdan chiqasiz. Ma'qul kulaman lekin.